Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Akajon, yaxshimisiz? Charchama, ahvolingiz yaxshimi? Xayrli kech. Allohga shukr, bizga ham xayrli kech. Omonulloh tog'a borlami? Ha, borlar. Aka, bir minutga chaqirib bera olasizmi? Madinaxon onam bilan birgalikda. Alloh rozi bo'lsin, akajon, kattakon rahmat. Siz so'rashyapti. Assalomu alaykum. Ota, yaxshimisiz? Tanimadingiz-a meni? Tanimadingiz. Madinaxon onam qayerdalar? Tog'ajon, ismim Ma'murjon, familiyam Uzoqov. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasini olib boraman. Bugun bizni farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihamizni doim muntazam kuzatib boruvchi, havas ko'zlar bilan qarovchi, har kun tongda turganda faqat bir narsani, otam bilan onamni umrlarini uzoq qilgin, yo Rabbim deb so'rovchi qizingizni nomlaridan bizni yangi loyiha, olisdagi yaqinim degan loyihamizga murojaat tushgan. Gulolaxon opam, sizdek otalariga, mehribon onalariga rahmat aytmoqchi bo'ldilar. Biz mana shunday onlayn telefon qilib otalarni, onalarni farzandlari nomidan tabriklaymiz. Opam ham musofirda ekanlar, qizingiz Gulolaxon opam. Hozir hayratda turibsiz-a, tog'a adashmasam. Ha-ha. Umringizdan baraka toping. Hozirgi aytiladigan so'zlarning hammasi sizni qizingiz so'zlari. Oldin men so'z gapirishdan oldin qizingizning niyatlari bor ekan. Siz uchun aytadigan so'zlari bor ekan. Men doim eshitadigan bir so'zim bor. Opamlarga hozir qo'ng'iroq qilaman. Aloqa chiqyaptilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Opajon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, tuzimsiz. Bizga murojaat bilan qoldirgan ekansiz. Otamga, onamga bir kunlik quvonch ulashmoqchiman, kutilmagan surpriz qilaman degan ekansiz. Bugun mana sizni yaxshi niyatingiz amalga oshib turibdi. Hozir aloqada Omonulloh tog'am eshitib turibdilar sizni Madinaxon onam bilan. Yuragidagi so'zlarni ayting, keyin nomingizdan qoldirgan maktubdagi so'zlarni men aytaman. Assalomu alaykum dedi aya. Assalomu alaykum, assalom bo'lsin. Ma'zlarni judayam qattiq yaxshi ko'raman. Yaxshi, siz eksik. Opa, boshda ayting, tog'am eshitmadilar. Ma'zlarni judayam qattiq yaxshi ko'raman. Bu baxtimizga hamisha sog' bo'linglar. Onam bilan qo'sha qaringlar. Ilohim hoj safarlariga olib borishni nasib qilsin. Tog'ajon, bitta opamni bitta go'zal niyatlari bor ekan. Alloh bersa, Allohning uyi Ka'batullohda qo'l ushlashib, ana shu yerda duolarni olsam degan so'zlarni aytishdi-da. Ota bor ekan, farzand uchun borini berar ekan. Ona bor ekan, farzand dunyoga kelish uchun ikki hayotni o'rtasida turishga rozi bo'lar ekan. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy qaro sochlari oqarib husnidan berib chiroy. To'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim xoyna-xoy. Onam bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat. Otam bizni g'am chekib boqqaningizga rahmat. Alla aytib beshiklarga belagan onam, Allohimdan umr rizqim so'ragan otam. Duo ko'yim doim baxtim so'ragan otam onam, siz Ka'bam siz Makkatulloyim otam, siz Ka'bam siz Makkatulloyim onam. Tog'ajon, mana shu qo'shiq opam nomlaridan siz uchun bo'ladi. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'ra olmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Yuviladi, yuviladi.
yürekteki armağanlar. Nefesden urf uradı reyhanlar. Ribat kılsa kılaversin yamanlar. Min otamdan boyman çünkü otam var. Min otamdan boyman çünkü otam var. Kızım var de küksün kirip yürsünler. Mihnatların rahatını kürsünler. Onam bilen birge kaçge borsunlar. Min otamdan boyman çünkü otam var. Min otamdan boyman çünkü otam var. Otam var, nima g'amim bor. Min otamdan boyman çünkü otam var. Ey min otamdan boyman çünkü davlatim otam bor. Mana shu so'zlarni hammasi tog'ajon mehribon qizingizning nomlaridan. Madinaxon onam qayerdalar? Ko'rsam bo'ladimi? Imkon bormi? Ona jonim, bitta ko'rish imkoni bormi? Assalomu alaykum ona. Assalom, yaxshimisiz? Yuzlaringizdan yog'ilib turgan bu nurdan aylanay. Juda ham chiroyli farzandlarni tarbiya qilgan ekansizlar. Bugun men faqat opam bilan o'rtangizda kichkinagina bitta ko'prik bo'lib rahmat aytyapman xolos. Bir kunlik bergan mehringizga, kechalar bedor turib aytgan allangizga, mehr to'la bergan oq sutingizga men opam nomlaridan rahmat aytyapman. Onajon, mana shu so'zlar siz uchun. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam ultrab yonimda yotgan, bu mening onam, bu mening onam, kuchqinsa tinmagan didorim, bu shoq jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim. Onam, bu mening onam. Bugun eng chiroyli gullarni olib, qo'liga berayin ketsin quvonib. Axir yashayapti bizga ishonib. Bu mening onam, bu mening onam. Kutinsa tinmagan bedorim. Bu shoq jonimga madorim. Yalpizni lolani bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Bu mening mehribon pokizorgina onam. Mana shu so'zlarni hammasi sizning shu mehribon farzandingiz opamning so'zlari. Tog'ajon, mana shu musofirda ekanlar, opam ham musofirda ekanlar. Bitta duo qilib bering, ash farzandlaringizni biz duolar o'rganganmiz. Tog'ani shu yerda turib, bitta duoingizni ayamang. Bitta duo qilib bering. Bilib turibman, hayratda turibsizlar. Allahumma salli ala Muhammad. Tog'ajon, xursandmisiz? Kutganmidingiz, kutmaganmidingiz? Kutmaganim, hayolimda bo'ldi. Boshqachami baribir, boshqacha. Umringizdan baraka toping, tog'a. Umringizdan baraka toping. Xudo xolasi yuzlarga kirganingizda siz bilan. Alloh ichingizga donasin. Rahmat, yuzlashib duoingizni olay.
Umringizdan baraka toping. Rahmat tog'ajon. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Katta sizlarga rahmat. Rahmat. Omadlaringizni bersin. Ishlaringizni ham omadli bersin. Rahmat. Rahmat. Siz bo'linglar. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Xo'p. Katta rahmat. Xo'p.